Mening ismim Hakimjon, İlahın oğlu. 1949 yılı Қазақстанда Çelek nahiyasida burunqi Almut oblasi deymiz. Bayset yesi tug'ilgan. Yaşım hazır 63'ke keldi. Yaqında pensiyaga chiqdim. Mana shundaq mening ata-onam addiy ishchi xalq bo'lgan. Dadam misol mexanizator. Şu Bayset yesida ko'p yil 40 yil mobaynida mexanizator bo'lib emgak qilgan. Anam bo'lsa ham shu yezda oshpaz bo'lib ishlagan. Bizning bovimiz Mehmet Kul Qazi degan kishi bo'lganki, biz uni ko'midik. O vafot bo'lib ketganki, 20-yillari shu mahallada qazi bo'lganki. Shundan keyin vafot bo'lib ketgandan keyin bizning atımız Sovet hökumətininki ideologiyası deyimiz. Şunun təsirindən dadisi bay buğalıqdan, qaz buğalıqdan qorxub, onun etini yoşurup, bizim familiyamiz əsli Mehmet Kuliyev buluş gerek. Şunun biz Mehmetni təşvih etib, Kuliyev deb atalğandı. Atımız nəhayət qorxan. NKVD deyimiz o vaxtda, NKVD'nin saqçıları şu dadımızın keyine kirib, жүргенде шунdan keyin şundaq atısını yoşagan. Şunu bilimiz. Başqa işimiz atımızmı şu bovumuzun to'g'riliq hech qanday bizga gap qilmagan ham aytmagan. 18-asrda şu vatandan Qashqash davrida bizning bovumuz başqa ko'plagan Uyg'urlar qatorida şu Bayset yesiga ko'chib chiqqan. Şu Bayset yesini asasını, hulunu sağan adamların biri bo'lganmiz. Biz onu yaxshi bilmaymiz de bu tarixda. Albatta men hozir aytib ketdim, masalan, o'z hayotimiz to'g'riliq gap qilganda, mushu atimiz bizning o'tgan tariximizni, o'tgan ömrümüzde hech qachon bizga aytmadi, gap qilmadi. Sababi hozir aytib ketdim, Sovet ideologiyasi kuchli bo'lganda, bizning atımız kommunist bo'lgan o'zi. Özde komünist sepik ötken, çünkü komünist bo'lmagan adam hayat keçiriş təsərrək göründü o vaxtda. O komünistlara her tarafı yol açıq oldu. Oqışqa, bilimge, işqa açıq oldu. Şunun için atımız 37 yılları, 38 yılları şu partiya qatası ötüb, mexanizatorluq o'qishni o'qiganki. O'zi asli diniy maktab bilim olgan, 4 sinf bitagan. Shundan keyin shu mexanizator bo'lib umr hayot ishlaganda. Shuning uchun biz o'zimizning tarixini, o'zimizning ot-bobomizning hayotini biz hech qachon to'liq bilmaganda, abay sabablarni aytib ketdim. Biz bunu Bayset mahallasi bir acayip bir mahallede, Қазақстан diyarda fakat Uygurlar, taze Uygurlar yaşayotgan mahalle. Ben bugün aytgan bo'lardim, 99% faiz deymiz Uygurlar hayat kechirganda şu mahalle. Shuning uchun biz ilqindak masalan boshqa milliy masalalarni, shunga o'xshash boshqa salbiy bir ko'rinishlarni biz balıqçılığımızda bayqamadık. Sebebi öpçülümüz hemiz Uygurlar. Uygur mektepte okuduk. Uygurların arsız yaşadık. Şunun için qandaqtılık Rusça aytqanda diskomfort, qolaysız biz bayqamadık da. Ben özüm şu Bayset yesida mektep tügettim. 10. sınıfını tügettim Uygurça. Şundan keyin Almut şehriga o'qishga keldim. Rassamchilik uchilish deymiz. Shuningga imtihon topshirib o'qishga tushdim. Endi mening kichik chig'imdan shu rassom bo'lgan ishtiyaqim bo'lganda, rassom chizishni yaxshi ko'rardim. Shu rassom bo'lish armonida men shu uchilishga tushdim. Shundan keyin shu Almutdagi Kaspi deymiz, pedagogik institut
Қазақ педагогик институт дейміз, Абай намыдaki mana şu institutта grafikалық факультетini tükettim. Yani yedi malum resim ve siz malum kesbini hep çıktım. Şunu ken kaytıp şu öz məlemge birinci işqi bolğan qadim bastımdı. Hayat bolğan qadim bastım. Şu mektepte siziş ve ressamçılık dersini verdim köp yıl. Şunu ken bir 4-5 yıl işlegandan keyin mening ishimni mar sahasındaki rayonluq nahiye deymiz. Mar sahasındaki organlar bayqagandan keyin meni şu rayon merkeziga yani metodist deymiz. Şununga inspektorluq deymiz. Rusça aytganda şeyge ishqi chaqirdi. Şu mar sahasida bölmede köp yıl yerda emgak qildim. Şunu billa men tasvir san'atdan ijod qilishga, rasmchilikni ijod qilishga kirishdim-da. Ko'plagan o'sha Qozog'istondagi ko'rgazmalarga qatnashdim. Shundan keyin yosh rassomlar ittifoqiga meni qabul qildi. Qozog'iston rassomlar ittifoqiga. Ko'p yillik ijod qildim. Shundan billa bizning buni Qozog'istonda Almatıda Жазушы degan nashriyat bo'lgan. Shu nashriyatda Uyg'urcha kitoblar nihoyatda ko'p nashr qilingan. Mana shuningga boshqa rassomlar qatorida men o'z ulushimni qo'shdim. Shu kitoblarni bezashga deglik qatnashdim-da. Ko'plagan bolalarga beg'ishlan kitoblarni, shunga o'xshash bizning shoir yozuvchilarning kitoblarini bezidim. Shundan billa ham yozimchilik sahasida emgak qildim. Kichkina hajvi hikoyalarim, shunga miniatyur deymiz. Shunga narsalarim mening Uyg'ur buni kommunizm tig'i, vaqt kommunizm tig'i deb ataladi. Shu gazetda 5 yil boshildi. Men shundaqla Uyg'ur teatrida shu miniatyurlarni qo'yishga boshildi. Shundaq mening ijodiyatim boshlandi. Shundan keyin buni bizning Komünist partiyasi tug'ilgandan keyin, Sovet davlati tug'ilgandan keyin hayot tamoman o'zgarishga boshladi. Ko'p kishilar shu bilim sohasida va yozuvchilar, rassomlar o'zining kasblarini o'zgartirishga boshladi. Sabab oddiy jon beqish kerakdi. Shu maqsadda bizmi o'sha yezidan shaharga keldik. Öz hayatımızın bir yolunu tepiş üçündü. Aileni beqish kerak bo'ldi. 3 ailemde 3 balam bo'ldi. Bir qiz, 2 o'g'il. Mana shularni asrash uchun, beqish uchun bu shaharga keldik. Bu yerda tijoratchilik deymiz, biznes deymiz, shundan bilan shug'ullanishga boshladim. Natijada shu oshxona ko'plagan bizning Uyg'urlar oshxona bilan shug'ullandi. Bizning ota-bobamiz mana abay aytib ketdim, boylik qoldirib ketmaganki, biroq o'zi mush kasbini biz ota-bobamizning qolgan kasbi, onamiz mana oshpaz bo'lgan. Shu sababdan mush ota-bobamizning kasbini davomlashtirib, bu nihoyat bir cho'ng boylikka, uchmaydigan boylik ekan. Shuni davomlashtirish natijasida bugungi kunda hayotimiz yomon emas. Balalarımın hammasini ali bilimli o'qitdim. 2 balam meningki yurist, zang sohasida ishlaydi. Bir qizim rassom, rejissyor, kino studiyada ishlaydi. Shu Qozog'istondagi meningcha siyosatning durust bo'lganligi bizga mana hech qanday millatchilik bu yerda yo'q. Barliq xalq, barliq odamlar baravar yashaydi. Shunun natijasida mana shu yaxshi kunlarga yetdik. Paravan hayot kechiryapmiz. Shundan keyin men buni ijod sohasini davomlashtirdim. Masalan, rassamchilikni men tashlagan yerim yo'q. Uni o sohadan biroz ishlab, men ilmiy ish bilan shug'ullanishga boshladim. Sababi bizning shu
Қазақстан diyarı көчіп келген мен мұшы Отра Азия көчіп келген ұйғырларның арасынан көптеген рәссамлар шығышқа башылды. Şu rəssamlar məlum bir utuqlağı yetdi. Məsələn, bizdən fəqət Sovet dövləti emas, burunqu Sovet dövləti emas. Şunaqlı çət əldə, yaxın çət əldə, jıraq çət əldə, Avropada, Amerikada görünüşə başladı. Mən aytqan bolardım, təsviri sənət tarixi tikilishə başladı. Şunun üçün şunaq bir oy gəldi. Məşu təsviri sənət tarixini biz məsələn yezib qaldırıb ketməsək, bizning kendimiz kevatgan avlodlar qilish tez bo'ldi. Sababi men məşu təsviri sənətninki tirik quvvatçısıdır. Məşu Qazaxstanda birinci kəsbi rəssam deyimiz Avakri Şəmsi degan şu Baysit məclisida əmgək qan kişi şu mening birinchi o'qituvchim bo'ldi. Şu kişinin qo'lida o'qidim. Keyingi rassamlar bizning atlarimizda Zeyniddin Yusupov deylik, Rashid Yuldashev deylik. Mana şu kişiler bizning naqaytqanda atlarimiz bo'ldi. Onundan keyingi avlod biz quramliq kishi bolalar hammamiz birga o'qidik, birga yurgan rassamlarda. Shuning uchun men bu tasvir san'atining tirik quvvatchisidir. Keyingi avlod, mana hozirgi yosh rassamlar bizning bolalarimiz. Shuning uchun men o'yladim, mendan boshqa bu tarixni hech kim yaxshi tushunmaydi. Yaxshi yozamaydi. Men hamini ko'rdim, hamini sezgan edim. Shuning uchun ashlaq o'y bilan men ilmiy ish bilan shug'ullandim. Oxirgi 4-5 yilning ichida dissertatsiya yezib, Uyg'ur tasviri san'at to'g'risida shu O'rta Osiyo, hozir Markaz Osiyo deymiz, sherdagi Qirg'iziston, Qozog'iston, O'zbekiston 3 davlatdagi rassamchilik tarixininki tikilinishi to'g'risida tarixni yezib chiqdim. Bulto Qirg'iziston Bishkek shahrida shu dissertatsiyamni qo'g'dab, shuning diplom olib keldimda. Mana meningcha shu hayotimda mening bir cho'ng qilgan bir ülüşümde Uyghur tarixiga, Uyg'urlarga bo'lgan bir cho'ng qilgan emgigim bo'lib hisoblanadi. Televizor ko'ruvchilarimizga o'sha tasvir san'atining haqiqiy mohiyatini tushuntirib o'tgan bo'lsangiz, nima bu tasvir san'at? Endi tasvir san'at degan bu qidimiy san'atlarning bir turi. Başqa san'atlar qatorida masalan xoreografiya deymiz, usul san'ati deymiz, naqsh san'at, muzika san'ati shu qatorda birga kelayotgan qadimiy san'at bu. Shuning uchun bizning Uyg'ur millat qadimiy xalq deymiz. Bu tasvir san'atimi shu Uyg'ur millati tiklangandan beri shu san'at mavjudda, shu san'at hosil bo'ldi. Endi mundaq bir ayrimchilik bor tasvir san'atininki. Tasvir san'at boshqa san'atlarga qaraganda men aytgan bo'lardim, ko'p millatlik jahon san'ati deb aytishga bo'ladi. Chunki tasvir san'atni qandaqli millat o'zi tushunardi. Masalan, Uyg'ur bo'lsin, rus bo'lsin, anglchan bo'lsin deylik, afrikalik neger bo'lsa bu san'atni tushunardi. Chunki bu san'atning tili umumida uni tarjima qilishning keragi yo'q, tushuntirishning keragi yo'q-da. Masalan, adabiyot san'ati va boshqa yozuvchilik san'ati yadi til ya shundaqlar yozuvchi mohirlik kerak-da. Tasvir san'at mana shu selishtirganda bu san'at nihoyatda keng turli demokratik san'at deymiz, qandaqli millat bo'lsa tushunardi. Shuning uchun bu yerda bir inchik narsa bor-da. Masalan, Uyg'ur muzika san'atini olsak, naqsh san'atini olsak, yet barliq Uyg'urcha. Uyg'urcha ahang va Uyg'urcha til bilan naqsh aytamiz-da.
tasvir san'atda Uyg'ur til degan til bo'lmaydi. Shuning uchun bu yer bir inchik narsa bor. Qanday san'atni Uyg'ur san'at deb ataymiz? Umuman Uyg'ur san'at deb atashga bo'lamdi. Maz davatqanim hozirgi zamonaviy san'at davatmanda, mushu bizning Sentral Aziyadamiz, Markaz Aziyadagi, O'rta Aziyadagi Uyg'ur san'at davatmanda. Shuni Uyg'ur san'at deb atashga bo'lamdi. Ya bu umumiy bir san'atmi? Degan mening maqsadim bo'ldi shu dissertatsiyada shuni tadqiqot qilish. Oxirida ko'p degan masalan olimlar ko'z qarashi bo'yicha mening amgim yaxshi darajalik, yaxshi sifatli daraja hisoblandi. Men shu o'ylagan maqsadimga yetdim. Ya'ni Uyg'ur tasvir san'atini isbotlab chiqdim. Demak, bizning hozirgi zamonda Uyg'ur tasvir san'ati bor ekan. Endi onunki beshida ham men o'z ishimda yetib ketdim. Qadimgi tasvir san'at tarixi deb. Qaysi davrda bizning tasvir san'atimiz bo'lgan? Qanday turlar bo'lgan? Shu to'g'risi men o'z amgim to'xtalib ketdim. Masalan, bizning Uyg'ur xalqining uzun tarixi bor dedik. Shuningda tarix davrida biz har xil davrlarni boshdan kechirdik. Har xil dinlarni qabul qildik. Masalan, Buddizm davrida 78-asrda Idiqut davlati bo'lgan shu davrda bizning Uyg'ur xalqi Budda dinini qabul qilib hayot kechirgan. Keyin islom dinini qabul qilgan davrlar bo'lgan va xristian dinini qabul qilgan davrlar bo'lgan. Ammo shu tarixga nazar tashlasak, eng tasvir san'atining tarixi aytgan davri shu bizning buddizm davriga. Chunki o davrda ibodatxonalarda, o'zimiz bilamiz, tamga rasm chizish tarix qilgan. Tam rasmlar deymiz. Shu davrda bizning Uyg'ur rassamlarimiz yuqori pallaga yetganda tasvir san'atda uning mahirligi, ustunligi nihoyat kuchli bo'lgan. Boshqa masalan millatlar O'rta Oziyodagi millatlar bizning rassomlardan o'rganganda mana shu davrdagi asos selingan tasvir san'atininki davomi hozirgi zamonaviy rassomlarninki emgaklarda bor. Demak, bizning Uyg'ur tasvir san'ati bor, uning yildizi o'lgan yo'q degan men qarorga keldim. Endi hozirgi zamon tasvir san'atiga kelsak, biz Uyg'urlar taqdirimiz shunday peshanimiz shunday yozilgan ekan, bir necha elda hayot kechiryapmiz. Masalan, asosiy Uyg'urlar vatanda hayot kechirayotgan bo'lsa, shunga o'xshash ko'plagan Uyg'urlar Yevropa davlatlarida, masalan, buni burunqi Sovet davlati deymiz, post sovetskiy deymiz, burunqi Sovet davlati yashayotdi. Mana o'sha xalqlarninki hayot kechirishi, ularninki dunyoga bo'lgan ko'z qarashi albatta shu hayot kechirayotgan siyosat har turli. Shuning uchun bizning saviyasimiz mi, dunyoga ko'z qarashimiz mi har turli. Shu sababdan mi tasvir san'atininki yo'li har xil tarmoq bilan ketib qolganda. Masalan, bizda Sovet davlatini hozir mana ko'plagan tarixchilar, olimlar yozyapti. Salbiy taraflarini ve ijobiy taraflarini yozyapti. Menimcha Uyg'ur xalqi uchun Sovet davlati san'at taraqqiy etishida nihoyat ijobiy taraflar bo'lgan. Bizning tasvir san'atimizning eng taraqqiy etgan tiklanish davri shu Sovet davlati to'g'ri keldi. Chunki o davrda rassomlar ittifoq bo'ldi. Yozuvchilar ittifoq bo'ldi, kompozitorlar ittifoq bo'ldi. Mana shu ittifoqqa a'zo bo'lgan kishilar
maaş bilen təminlendi ve şundaqla işxanlar bilen təminlendi. Qısqası icad qilishqa maddi ve başka taraftan mümkünçük tug'dirib berdi. Şu sebepten bizninki san'atimiz tarix qilishga başladı. Mesela teatrımızda kitap nashr qilish, mesela yıllığa neçilgen yüzleyen kitaplar Uygurca besilib çıktı da. Şu devirde bizninki ziyalarımız nayeti taraqi etip ketdi. Endi bir yerde bir narsani etip ketish kerak. Moşa hem tasvir san'at mon Sovet ideologiyasının atrofida bo'ldi. Şu ideologiyanınki nazaretida bo'ldi. Şu bizning ziyolar kommunistik ideologiyanın tashviqqa targ'ibotchiligi bo'ldi. Shu sababdan bizga mumkinchilik yaratdi deb bu bir tarafi. Endi keyin Sovet hukumati bo'lgandan keyin bizning tasvir san'atimiz erkin tarqalishga başladı. Masalan, barliq mavzuga yozishga mumkinchilik erkin demokratiya bo'ldi. Qanday mavzuga yozmaysan, yazıyorum mesela milli mavzuga yazamsa, tarixiy mavzuga yazamsa, qaysi mavzuga asar yazma, ishlayman desang, marhamat. Keng yo'l ochildi demokratiyaga. Biroq mablag' tarafdan, ya'ni qanday moddiy ta'minlash tarafdan ig'ir bo'ldi. Har kim o'z ijodini taraqqiy qilish o'zining qo'lida bo'lib qoldi. O qayerdan moddiy pul topsak, qayerdan yordam keldi, onun davlat hech qanday qatnashi yo'q. Nima ishlamaysan ishlayver, nima ijod qilmaysan qilaver degan bir tariqa paydo bo'ldi, yo'linish paydo bo'ldi. Va bu tarafdan yaxshi. Endi vatandagi bizning rassamlarni olsak, ular texi vatanimizda kommunistik devlette olgan yer yok. O ideologiya tek yok bo'lmadi. Mana mush kungacha Sovet ideologiyasi bor. Iyadalqa rassamlar ittifoqi, yozuvchilar ittifoqi bor. Moddiy tarafdan barliq rassamlar, yozuvchilar ta'minlangan, biroq qanday kommunistik ideologiya bor edi. Mana mush tarafdan masalan farqlandi. Bizning rassamlar agar sevishsak, mening shaxsan ko'z qarashim ko'proq meningcha oylig'i surib ketdi. Yevropada masalan bizning rassamlarimizni nihoyat yaxshi biladi, tanildi. Ko'plgan mush ko'riklarda bizning rassamlarimiz medal va boshqa shunday yaxshi sovg'alarni, o'rinlarni evatadi. Shunga qaraganda bizning rassamlarimiz biroz olg'a surib ketgandek. Endi men Sovet davrida mo'y qalam bilan shug'ullanib живопись deymizda. Shu davrda men o'sha Uyg'ur majlisidagi hayotni tasvirladimda, Uyg'ur hayotini. Mening asosiy mavzuim shu bo'ldi. Keyinroq men bu ilmiy ishlar bilan shug'ullanib va boshqa ishlar bilan shug'ullangandan keyin mo'y qalam bilan shug'ullanish tezroq bo'ldi. Şundak bo'lsa-mu, men tasvir san'atini tashlamay, yangi janrga o'tdim. Ya'ni karikatura janriga o'tishga boshladim. Karikatura, ya'ni hajjo rasm bilan shug'ullanish boshladim. Hozir shuni shug'ullanyapman va shuni bir qatorda mo'y qalam bilan shug'ullanyapman. Biroq asosiy meningki ishim Qozog'istonda Olmut shahrida Uyg'ur teatrining binosida biz Dünya Art nomli galereya deymiz. Şunu tashkil qildik. Shayga barliq bizning Uyg'ur rassamlari yig'ilib, birlashib uyushma hosil qildikda, bu ijodiy uyushmada shu yerda biz ko'rgazmalarni uyushtirib, bir-birimizga bo'lgan yordam, bir-birimizga bo'lgan maslahat berib degandek, qisqasi ijodiy qaynam shu bizning Dünya Art galereyasida qaynayapman. Şu galereyada hem direktör deb atashib bo'ldi, hem prezident deb atashib bo'ldi. Şu galereyga rahbarlik qilyapman da, chet ellarga chiqish o'ylarimiz bor. Masalan, unda
uyuşturduk köpleyen körgezmelerini hem muş Kazakistan'da köp şehirlerde biz öz rəssamlarının əmgəklərini göstəryapmız. Mən şundaq köpleyen uyuşturucu işlərlə şug'ullanıp İkinci yani şu ilmi işini davamlaştırmada oylayapmı. Biz gelecekte şu Orta Azya yani Merkez Asya'daki Uygur ressamlarının ki tarih doğrusunda bir kitap neşr kılış arımınımız şunun üstüne işleyapmı. Eğer de biz bunu Merkez Asya'daki Uygurların resimçilik sanatı kelsek en yüksek pellik yetken devrimiz 95. ve 2005. 10 yılın içinde bizim Uygur ressamları nayeti köp tutukları egi oldu da çünkü ebeme etip kettim bizimki Sovet ideologiyasının ki oluşudun bizim ressamlarımız demokratik yolga düşkeninin neticesinden biz şunda dereceye yettik de. Endi bunu gelecekte mındak bir soğuk oldu. Gelecekte bizim ressamla kaysi yol bilen meniş gerek. Biz kandak yolda hazır. Gelecekte ne boldu degen bir soğukla toğulup da hazırki baza devirde yaşavatımız yani bazar iqtisat devirde yaşavatımız hem nerse hayatımızda mesela pul bilen hesaplandı, baylık bilen hesaplanan devirde mesela baylıksız, pulsuz hayat geçir. Kıyın, şunun için bunu kapitalizmdeki asası bir məqsədi yani kapitalizmde yasavatkan, hazırki devirde yasavatkan xalqның asası məqsədi maddi bilen özünü, maddi cəhətini təminləş, pul tepişdə birinci oranga çıxırdı. Başqa nərsələ, adamgarçilik, sənət, başqa nərsələ ikinci planga qıyvatıdır da, şunaq devir bir qiyin bir devirde hayat geçiryapmızda. Şu sebepten bizning hazırki sanatimiz qandaqtı bir keskin bek burilishga uchirgandek. Bizning yoshlarimiz mesela o'qish o'rinlarini tanlaganda birinchi şu kasb hozirgi zamonda talab qilinamdi, qilinmamdi degan o'y bilan tushdi. O'qishda, o'qish o'rinlari. Shu sababdan men bizning hozirgi buni aytayotganim живопись, mo'y qalam, grafika deymiz, san'at masalan ancha talab qilinmaydigan ta'sir san'at. Masalan baza iqtisodida u asarlar setilmaydi, uni hech kim olmaydi. Kam aladi. Shu sababdan hozirgi yoshlarimiz hammamiz dizayn deymiz, binokorlik san'at deymiz, boshqa o'qishlarga tushib ketib bordi. Shuning uchun bizning kaynimizda kelayotgan yoshlar nihoyat oz. Shuning uchun bizningki hozir rassomlarningki o'yda bir hammamizning o'yida bir tashvishda bizning izimizni besib kelayotgan adam bormi? Biz o'sha san'atimizni kimga qoldiramiz? Şu yosh bilan cho'larning orasida bog'lanish, ruhoniy bog'lanish bormi yo'qmi? Uzilib ketib bordi. Uzilib ketami? Uzilib ketib boramdi degan bir tashvish o'ylar paydo bo'lyapti-da. Bu sohada biz rassomni hammamiz yig'ilib o'zimizningki programmalar bor. Programma deymiz. Shu sohada biz yoshlarni san'at qiziqtirish, o'z yolimizni shularga qoldirish degan maqsadlar bilan biz ko'p ishlarni qilyapmiz. Umuman bizning tasvir san'atimizda menimcha milliylik aziyotgandek. Chunki hozir buni dunyoda
globalizatsiyada deymiz, Uyg'urcha qanday deyishni tushuntirmayapman. Globalizatsiya degan umumlashishda, masalan, chegarlar ichilyapti, barliq narsa xalqaro umumlashtirish bo'lyapti-da. Shuning uchun tasvir san'atimi milliylik emas, qandaqdir dunyo yuzlik bir san'atga intilish bor. Dünya yüzlük. Bu bizim tasvir sanat, Avrupa sanatı bo'lganlikdan mana shu Avropaning san'atiga intilish bor-da. Qancha yuqori yuksak ko'tarilgan sari, Avropaga intilgan sari bizning milliyligimiz aziyyapti-da. Kelajakda meningcha umumiy bir san'at yo'liga tushimiz ekan degan. Umumiy sharq san'at. Masalan, Uyg'ur, O'zbek, Qirg'iz emas, uni qandaqdir sharq bir purg'u, sharq bir yildiz bor bir san'atga ketparmizmi degan bir o'y bor-da. Shunaqa yo'linish bor hozir. Va shundaqla bizda boshqa san'at turlarini taraqqiyoti, masalan, video art deymiz, undan keyin foto art deymiz, haykaltarash, binakarlik, shunaq boshqa san'atning yangi turlari hosil bo'lyapti. Demek tarix o'rni tutmaydi, tarix qilyapti. Mumkin hozirgi zamon tali shudir. Mumkin shundoq bo'la degan o'ylar bor. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuning bilan bugungi hayot shohidlar programmamiz musha yerda oyoqlashdi. Xayr xo'sh, kelar qatimliq sonimizni ko'rishaylik.